tadbirkorlarni Namangan viloyati bo'yicha tazyiqqa o'tkazib kelayotgan poraxo'rlarga tadbirkor halol yashaydimi? Nima uchun tazyiqqa o'tkaziladi? Suniy qarzdorlik qachongacha davom etadi? Bu o'tmishdagi qoldiq, o'tmishdagi asoratlardan nima uchun yangi O'zbekistonga olib kiryapsizlar? 886 million so'm yo'q pulga hujjat tayyorlagansan-ku. Umrim mobaynida oilaviy byudjetimga 5 milliardli binoni qurib, 1 so'm qarz olmasdan 40 ta ish o'rnini yaratdim. 1 milliard pulni vejdoq qilib, soxta hujjatga chiqardim. Men xo'jayinman deb. 1 so'm pul olmaganman, na Asaka bankdan, na davlatdan. Namanganda hokimiyat bor, prokuratura bor, adliya bor, barcha nazorat organlari loqaydligi, nazoratsizligi ham tog'oqligi aniqlanib, birontasi tadbirkorni nima uchun 886 million so'm yo'q pulga hujjat tayyorlading deb bankdan shotida puli bormi o'zi deb 00 turgan shotda bitta inson bor, na prokuror, na adliya, na hokimiyat so'rab asoratini tekshirgani yo'q. Jinoyat faktini o'rganib ham ko'rgani yo'q.